Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. 2026-yil 18-yanvar G'aybu mol bozoriga keldik. Hozir xudo xohlasa sizlarga qo'ldan kelgancha baqilatuv mollar, so'ylatuv mollar tarazigancha so'mdan bo'lib turibdi. Qo'ldan kelgancha yoritib berishga harakat qilamiz. Videodan uzoqlashmaymiz. Xudo xohlasa sizlarga manfaatli video qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Necha so'm bo'pti bog'i? Taraziga keldi mana shu molimiz. Ag'a necha so'mdan bo'ldi bu? Buna 55 lira ver. 57. 57. 57 so'mdan taraziga so'rab. Mol ajoyib o'chaganligi. Bozorda mol dim ko'p mana. Hey Nishat Bey! Giriz! Giriz! Uyaring ey! Gel. Girizing! Kaç vakit geldi? Lira kişi gerek. 130, 170. Necha kilo keldi? 550 ha, 550 kilo keldi deyapti. 57 ming so'mdan taraziga bo'ldi. Ag'a oldingizmi buni? Necha so'm bo'ldi ag'a? 60 dan 10 kilosi ketga o'qdi. Zo'r, ajoyib o'z ekan bog'latov. Hozir o'lchab ko'racaklar. Ag'a necha so'm bo'ldi bu? Necha so'm bo'ldi? 26 million bo'pti unaga. Ajoyib bog'latov ekan mana zo'r. Olgan qadam, sotgan qadam Xudoyim barakasini bersin. Ag'a necha so'm deb turibsiz? Necha so'm aytib turibsiz? 26 yarım alındı bu. Ha, 26,5 million so'mga olinibdi mana. Greenford'dan. Ajoyib bog'latov ekan. Do'stlar, yana ajoyib sementologicha tushibdi. Ag'a assalomu alaykum, sizdanmi? Necha so'm aytib turibsiz? 80 million so'm. Taraziga necha so'm? 70 dan so'rab turibdi. 70 dan so'rab turibdi ekan mana bu molimiz. Jonivorligini zo'r bog'ilgan ekanligi. Mol yoqqan bo'lsa bir boqqanga rahmat deb yozib ketasizlar, ajoyib etib boqibdi buni mana ekanmiz. Zo'r, gap yo'q. Mana bu yerda o'zimizni местный moldan bor ekan, qora. Ag'a sizdanmi bu? Necha so'm aytib turibsiz? 30 million so'm. Bozor so'radimi aka? So'radi. Taraziga necha so'm aytib turibsiz? Teraziye giriş tuttu. Ha, savdosi bo'lib turibdi ekan bunaqa. Zo'r, ajoyib o'zi ekan местный mol. Ag'a necha so'm aytib turibsiz? Assalomu alaykum. 33 million so'm aytib turibdi ekan shu molni. Zo'r. Baholar yaxshi, adavr arzonlagan bozorlarimiz. Ag'a necha so'm aytib turibsiz? Assalomu alaykum. 45 million so'm aytilib turibdi bunaqa. Mana o'zimizni местный порода ekan bular. Ag'a necha so'm aytib turibsiz? Assalomu alaykum. 38 38 million so'm aytib turibdi ekan. Zo'r. Taraziga qancha aytib turibsiz aka? 65 dan aytib turibdi ekan. Qiziqqanlar uchun telefon nomer qoldiramizmi yo sotilaman? Ha, xudo xohlasa bozoringizni bersin, savdongizni bersin. Greenford. Ajoyib zo'r bog'ilgan o'z ekanligi. Ata necha so'm aytib turibsiz? 50 million so'm mana. Greenford. Zo'r boqibdi minaki. Havas etganlar bo'lsa bir baqqanga rahmat deb yozib qo'yasizlar. Mana otamiz boqibdi buni. Taraziga qancha aytib turibsiz ota? Taraziga 67. Ajoyib zo'r o'ch ekan. 65 dan beraman deydi yana ota. Qiziqqanlar bo'lsa mana Bozor arzonmi ota, qimmatmi? Bugun sal pastroq baholar, ha? Bugun pastroq baholar. Mal Alaton yeri bo'lib turibdi. Ana jonivor kuranib turibdi. Og'alar ancha so'm ekan bu? Sizdanmi? Og'a, sizdanmi bular? Egasi yo'q ekan. Og'a, egasi kim ekan buni? Necha so'm aytib turibsiz og'a? 35 million so'm. Savdosi bo'lib turibdi ekan bunaqa. 29,5 million so'mga so'ralib turibdi ekan bu molimiz. Zo'r bog'laton narsa. Orqalari bilan tushirib ko'rsatay. Zo'r savdosini bersin. Bu yerda mana siyirimiz bor ekan. Og'a tug'anma bu? Tug'anma yili bu? Nechanchi tug'an bu? Ikkinchi tug'an ekan. Hozir bo'g'oz emas, ha? Bo'g'oz emas. Qisir ekan. Necha so'm aytib turibsiz? 18 million so'm baho aytib turibdi ekan. Kelishtirib beraman. Mol zo'r vaj ekan lekin ajoyib. Semental gibridimiz bor ekan bu yerda mana. Zo'r ajoyib o'z ekan. Og'a qancha so'm aytib turibsiz? Assalomu alaykum. 30 million so'm aytib turibdilar. Bo'g'ozma qisirmi og'a bu? Qisir ekan. Ana do'stlar. Savdongizni bersin aka. Og'a qancha so'm aytib turibsiz og'a? Zo'r o'z ekan bunda. Zo'r qacha. Og'a qancha so'm aytib turibsiz? 20 million so'm aytildi. Zo'r. Usta assalomu alaykum. Necha so'm aytib turibsiz? 18 million so'm aytib turibdi ekan. Bo'g'ozmi, qisirmi? Qisir ekan. Bozor zo'r. Baholar edir arzonlagan. Mana bu yerda siyirlarimiz bor ekan. Og'a qancha so'm aytib turibsiz buni? 20 deb. 20 deb turibdi ekan. Bo'g'ozmi, qisirmi? Qisir. Qisir ekan. Urmacha. Og'a, nomer qo'yamizmi telefon nomer? Mabodo sotilmasa. Aytib bering nomer. 51. 51 91 90 50 99 99 dan 571 571 51 51 51. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilaverasizlar. Mollaringizga ehtiyot bo'lasizlar aka. Bozorga ishlatib qo'ymanglar. Baqladon yosh o'gitchalar deganlarga keldik mana. Xudo xolasa. Shularni ko'rsatamiz. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Necha so'm aytib turibsiz ag'a buni? Bunalar 20 bu. Yo'q, odamlar tushirimiz aka. 20 million so'm aytib turibdi ekan aka. Bozor so'radimi? Ha, yaxshi. Savdosini bersin. Necha so'm aytib turibsiz-da? 20 million so'm aytib turibdi ekan aka. Surlidilar. Ha, ishlama. Xorazm chorva house aka. Ava. Mallar zo'r. Ko'rurasiz. Ya, tish buzganmi aka bular? Tish buzganmi yili yoshina to'lganmi? Yoshina to'lgan ekan bular. Telefon nomer qoldiramizmi sotilmasa? Qoldiramiz. Ayting. 94 dan 164 164 36 54. 36 54 ana. Bu bolalar bana ne geldi? Shu mol ma'qul kelganlar bo'lsa telefon qilaverasizlar akamiz buni uydan ham sotaveraman deyapti. 26 26 baylandım. Assalomu alaykum. Necha so'm aytib turibsiz? 30 million so'm. Avlikolma sharalimi bular? Avlikolma semental. Ha, bu avlikol ekan, bu semental ekan. Bozor so'radi man aka. Zo'r o'jlar ekan lekin jonivor. Ajoyib bog'atom o'zi ekan bu. Necha oylik aka bular? 7-8 oy bo'lsa, 7-8 oylik deyapti. Ha. Telefon nomer qoldiramizmi? Telefon qilib balkim uyingizdan aytib. Ha, qoldirdingizmi? Bu, bo'ldi bu. Telefon nomer qoldiribdi. Zo'r ajoyib o'zlar ekan. Assalomu alaykum. Bu qancha so'm ekan? 20 million so'm. Tish buzganmi el yoshini yetganmi aka? Yoshini yetgan, buzadigan vaqti Ha, tish buzadigan vaqti kelibdi buning mana aka. Bozor so'radimi aka? Bozor 17ga so'raydi ag'a. Bozor 17 million so'm. 16,5 17. 16,5 17 million so'm so'rabdi. Telefon nomer qoldiramizmi? Ya, man sotayapman ag'a. Ha. Sotilib ketadi shu yerdan deydi. Ha, Xudo xolasa. Xudo xolasa. Yaxshi ag'a, bozoringizni bersin. Do'stlar, bu yerda ajoyib semental qachar bor ekan. Ha, shuni ma'lumotlarini olib beraman xudo xolasa sizlarga. Ajoyib semental o'jak. Ag'a qancha so'm aytib turibdi? 37 million so'm aytib turibdi ekan. Kelishib beraman dedi. Necha oylik aka bu? 5 oylik. 5 oylik ekan. Qiziqqanlar uchun nomer qoldiramizmi? Ya shart emasmi? Ayting. 94lik 873 01 93. Qiziqqanlar bo'lsa, mana telefon etaverasizlar. Mol ajoyib zo'r o'z ekanligi. Orqalari 50. Ana. Yaxshi ag'a, savdosini bersin. Do'stlar, shu bilan videoni yakunlaymiz. Keyingi borlarda ko'rishguncha sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Kanaldan uzoqlashmaymiz. Sizlar uchun qo'ldan kelgancha yangiliklarni yaratib boramiz.